Chilar 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti so'ragan obunachilarimizga xudo xolasa. Xo'p, pulti bormi aka? Pultlarigacha bor ekan, balonlar ekan aka. Bank orqali chiqar ekan. Baho berishgan bo'ldim agar sir bo'lmasa shishtirgan naqdga. 2006-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Xo'p, koreyskiyda bu, a? Variant yo'llari bormi? Bitoradan. Naqdga baho berishdimi amaki sir bo'lmasa shishtirgan. Hali savdo bo'lmadi. Aziz obunachilar, Lacetti so'ragan obunachilarimizga avtomat korobka, Lacetti mokri asfalt, xo'p, yumshoq balon. Aziz obunachilar, 2009-mi buni yili? Pozitsiyasi 2000? 2002. Ikkinchi pozitsiya kraskalari? Kraska. Aziz obunachilar, Cobalt'imiz 2015-yilda ismini minamadigan obunachilarimizga. Aziz obunachilar, Gentra so'ragan obunachilarimizga 2022-yilda ishlab chiqarilgan 1 euro qora rangda mana ko'rib turibsizlar. 2020-yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, avtokredit. Bankning nomi nima bu? Capital Bank. 3,5 mingda ichida. Oldindan 3,5 ming. Nomiga o'tadi. Ha, 3,5 ming puli bo'lsa nomiga o'tadi. To'la bora olasizlar. Telefon raqamlarini aytdik. Gentramiz ham bor ekan, ha? Bor ekan. Aloqaga chiqa olasizlar mana Gentramiz bor ekan. Yana boshqa mashinalar bormi? Yo, mash xolosmi? Aziz obunachilar, Gentra so'ragan obunachilarimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan Gentramiz 2-chi pozitsiya. Xo'p, kraskalari toza, asha arqa bagajda. Sons Tramblor 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2-miz. Aziz obunachilar, Nexia 1-lardan 98-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. 3,5 kami bor. Kelishib beramiz, xudo xolasa. Variant bank yo'llari bunga? Kelishamiz. Aka, xudo xolasa, qilib beriladi. Shu yerda bitadi dokument. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Aziz vatandoshlarim, bu qismni Qo'qon mashina bozoridan xudo xolasa 8-iyun kuni Lacetti'lar, Cobalt'lar, Nexia'lar, Gentra'lar, hammasidan Nexia 1, Nexia 2'lardan chiroyli qilib video qilib tayyorlaganmiz. Xudo xolasa videolarimizni ko'rasizlar, like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishlaringizni so'rayman. Qo'limizdan kelgancha bo'ldi, xudo xolasa bank qilib beradigan, variant qilib beradigan yo'llari bor, aloqaga chiqa olasizlar xudo xolasa. Sog' bo'linglar, keyingi qismlarda ko'rishguncha. Ko'p uchraladigan urologiya, ginekolog muammolarida asosan shamollashlar, prostatitlarda yordam berilgan asal pastani juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandlik qiynalayotgan akalar va opalarimizga mana bunday komplektlar ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqtni cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktorni tavsiya qilayotgan bilasizlar. Mana bunaqa mazlaridan bor, mana bunaqa ayollar kerakli kremlar ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi mana foydalanadigan jinsiy aloqa vaqt cho'zib beradigan tabletkalari bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 cm katater beradigan mahsulotni ham tavsiya qilamiz sizlarga amakalar. Nomerlarga aloqaga chiqinglar. Erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraveradi. Aziz obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti so'ragan obunachilarimizga xudo xolasa. Xo'p, pulti bormi aka? Pultlarigacha bor ekan balonlarimiz. Yumshoq balonlar kraskasi bormi? Kraskasi Kirillo bilan arqa eshigini pastida bor. Kirillo i arqa eshigida pastida bor. Bir qancha yerda qolgan yer toza. Qolgan joyi toza. Motorlari yaxshimi aka? Qilib qo'yilgan motorlari. Qo'yilgan. Hoppa. 1.8. Xo'p, akkumulyator yangi Delcor. Mana do'stlar, gazi bor 100 talik konditsioner ko'rindi. Yurgani qancha edi? 256 000 yurgan. Eshik holatimiz, ko'rinishlari, bilolomi, sidina holatimiz, barq qo'yib qo'yilgan rul holati magnitofonlarigacha bor, xudo xolasa. Mana do'stlar, salonlari ko'rayotgan bo'lsa. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Xo'p. Pardalar qo'yib qo'yilgan. Balon yangi ekan aka. Zapni kameralarigacha bor. 100 talik gaz. Va mana zapaska holatimiz, zavodskiy shumka. O'zini shumkasi. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Nechi pul endi buning narxi? 6800 kami bor, kelishtirib beramiz. Varianti bormi aka?
Bank orqali bitadi. 2009 ekan aka. Bank orqali chiqar ekan. Baho berishgan bo'ldim agar sir bo'lmasa shishtirgan naqdga. 63ga bermadi. 6300 ga bermayapsiz. Qo'shilsa beradi. Yurib qoladi. Telefon raqamingiz 91 lik 687 06 04. Bozorizni bersan aka. Aloqaga chiqa olasizlar 6300 ga berishmayapti. Qo'shilsa xudo xolisa ketadi deyshyapti. 2009-yil motorlargacha qilib qo'yilgan, balonlari yangi ekan. 2006-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Xo'p, koreyskiyda bu, ha? Koreyskiy variant. Xo'p. Balonlarimiz holati kraskasi nech foiz? Polni bo'lgan. Butunmi mashina kaltagan? Svijit bo'pti mashina. Mana do'stlar, motor holati. Kondisioner bor, gazlari bor. Motori qanaqa buni? 1.6 motor. 1.6 motor. Xo'p, eshik holatimiz, pozitsiyasi 2. Polik tashalgan. Sidina holatimiz. Sidina qanaqa endi bu? Eng zo'ri. Kojinnik. Sidinani almashga avtomat korobka magnitofon bor. Arqasini ochib qo'ysak. Qiziq qilgan aloqaga chiqaverasizlar mana. Gazlari 100-tali temir. Shunga qilingan mashina. Zapaskalarigacha bor. Besh yarim kami bordi endi buni. Beshni omerida qilishadimi? Yo'q, aslida ham bu. Bank orqali bita oradi. Variant yo'llari bor? Bita oradi. Naqdga baho berishdimi amaki sir bo'lmasa shitirga? Jazmang deb savdo qilgan. Hali savdo bo'lmadi. Telefon raqamingiz? Salom sherayman. Aka telefon raqamingizni aytib qo'ying. 91 lik 693 29 28 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Assalomu alaykum. Aloqaga chiqa olasizlar, kelishtirib xudo xolasa beriladi. Aziz obunachilar, Lacetti so'ragan obunachilarimizga avtomat korobka, Lacetti mokri asfalt, xo'p, yumshoq balon ko'rinyapti. Xo'p, 1.6 motor. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Kraskalari bor buni? Qanotida bor, orqa qanotida bor, kapotida bor. Oldik qanotda, orqa qanotda bor. Kapotda ham bormi orqada? Xo'p, avtomat korobka, poli tasalgan, barqoq qo'yilgan. Magnitofon 239 ming yuribdi. Avtomat korobka. Uchinchi qaysi? Mana do'stlar, kondisioner bor, ishlayapti. Delkor akkumulyator 100 tali gaz, xudo xolasa. Qo'lim qizib ketdi. Issiq yumshoq balon. Arqadan jindemda yetib olganmi mana? Arqadan yetib olgan hozir. Sumkami mashina? Ey, yopilib qoldimi? Shumka qilinibdi mashina. 100 taliga. Mana do'stlar, ancha-muncha shumka zapaskalari bor. Lacetti dishkovozlari aloqaga chiqaramiz. Juda yaxshi yopilgan. 8000 kami bor amaki? Ha, bor, bor. Baho berishgani bo'ldimi naqdga? Ha, 7200 qildi hozir mashina. Hozir 7200 qilishyapti, bermayapsiz. Variant bank yo'llariga chiqadimi? Bankdan bo'lsa bo'laveradi. Bank orqali qilib berishingiz mumkin. Shu yerda bitadi dokument. Ha, dokument o'zimizdamiz mana shu. Telefon raqamingiz. Telefon 99 lik. 99 lik. 789. 789. 6063. 6063 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi amak. Aziz obunachilar, 2009 mi bu yili? 2009 aka. Pozitsiyasi 2 mi? 2. Ikkinchi pozitsiya kraskalari. Kraska.
15% atrofida? Jonida. Xo'p, 18 motor, yurgani qancha? Uni yopilib qopdi. Yomon oson yopilar gana. Oho, bu sidinani qaranglar. Eshik holatimiz, pozitsiyasi 2. Kojinnik barqob qo'yilgan rul holati. Magnitofon, polni stik mana. Motorda rasxoti yo'q. Xo'p, 18 motor, gazi bor, akkumulyator holatimiz. Mana do'stlar. Aloqaga chiqamiz. Balonlarimiz holati yaxshi holatda. Saka diski. Hoppa. Mana do'stlar, orqa holatlarimiz. Sumkami bu? Tomigacha sumka. Arqalari. Zadni kamera. Nechi pul narxi? Narxi nechi pul? Aka 7000 dan tushib beramiz deyapti. 7000 kami bor, tushib beriladi. Ozgina kami bor. Variant bank yo'llari bormi? Bank. Qilib beramiz. Ha, baho berishgani qancha bo'ldi naqdga agar sir bo'lmasa shtirga? Xullas. Buni 6000 qildi bermadi. 6400 ga bermayapsiz, qo'shilsa yurib qoladi, xudo xolasa. Hozir o'zi 6700 deb turibmiz. Endi rasa bo'lib turgan bo'lsa, aka 6600 bo'lsa berib yuboramiz. Berib yuborasiz. Xudo xolasa, telefon raqamingiz. 94lik. 93lik. 301 58 52 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Dokumentlar shu yerda bitadi, aka. Xudo xolasa, sog' bo'ling. Bitadi, qo'l pul sanaydi. Xo'p. Aziz obunachilar, Cobalt'imiz 2015 yildagi ismini minamadigan obunachilarimizga. Xo'p. Kapotdami petnos, aka? Eshikda mashincha petnosi bor-a? Ha, shu bir qarashcha petnosi bor ekan. Yumshoq balon. Pozitsiyasi 2. Yurgani qancha? 217 ming. 217 ming yurgan motor. Pakalina metanlari bilan. 4-chi pakalina metan, 2-chi pozitsiya konditsioner, akkumulyatori yangi holatda. Kraskasi ancha eshikda bor, qolgan joyi toza. Magicar pult, yumshoq balon. Balon 15 ming, to'g'rimi? 14 yumshoq balon. 2-chi pozitsiya ichlari lilolim bo'lik. Xo'p, sidina holatimiz. Magnitofon bu yerda mana 217 ming yurgan. Konditsioner zo'r ishlaydi gana. Muzlatib yuboribdi mana ichkarini-chi. Mana bu yerda bitta bor, orqasi ochiladi. Kapotda ya? Sirdan chiqadi. Ha. Zapaslari yangi mana, damkirat balon kluch 90 talikda gaz, ha? Ha. Pakalini 90 talik gaz, italyanski. Nech pul deymiz narxini? 8800 kami bor, kelishtirib beramiz xudo xolasa. Variant bank yo'llari bormi? Faqat naqdga. Bank orqali qilib berishimiz mumkin. Bermaganimiz qancha amaki naqdga, shtirga? 8.5 ga bermayapsiz. Bir 50 bo'lsa berib yuborasizmi xudo xolasa obunachilarga? 100 xudo xolasa, telefon raqamingiz? 94lik. 445. 4951 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Aziz obunachilar, Gentra so'ragan obunachilarimiz 2022 yil ishlab chiqarilgan 1 euro qora rangda mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, zavodskoy diskka balon. Xo'p, benzinda endi bu, ha, shunday. Aslida turibdimi bu? Bo'ldi, 2000 km yuribdi. Qiziqqan aloqaga chiqa olasizlar, kraskalari toza. Hoppa. Mana do'stlar, motorlari salon. Xudo xolasa. Gap yo'q. Hidi ketmagan hali. Balonlarimiz holati mana. Zavodskoy diskka balon, ichki salonlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Bizga ham nasib qilsin shunaqa yangilaridan xudo xolasa. Gentra. Magnitofoni yo'q, har doimgidek.
Hoppa. Mana dostlar. İçlere körünetken bolsa. Kitoblar ham turibdi. Zapaska holatimiz va dam kirat balon kuluch. Mashina pechat. Hoppa. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqamiz. Xudo xolasa qora rangidan so'ragan obunachilarimizga. A puli necha pul? 12.5 lira. 12.5 kami bor. Baho berishgani bo'ldimi aka agar sir bo'lmasa naqdga. 12 ga so'rashdi. Telefon raqamingiz. 90lik 307 99 20 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Dokumentlar shu yerda bitadi. Bank variant orqali bo'laveradi. Aloqaga chiqsa olsin. Xudo xolasa. Misol variantga bir dehqonlar bizga o'xshagan bir 5-6 ming puli bor chiqa olsinmi? Kelasamiz xudo xolasa. Sog' bo'ling. Aziz obunachilar, Gentra so'ragan obunachilarimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan Gentramiz 2-chi pozitsiya. Xo'p, kiraskalari toza, asha arqa bagajda petnosi bor ekan. Mashinaning holatini ostlarga chiroqli qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Gazi bor, motor holatimiz, akkumulyator holati, kondisioner bor. 2-chi pozitsiya mashina. Balonlarimiz holati yumshoq bo'lgan. Yurgani qancha bu? 200 ming yurgan halol. Xo'p. Pulinglar tasab bo'lgan. Magnitofon bor. Xo'p, tonirovkalar qilib qo'yilgan. Yumshoq balon. Xo'p, mana do'stlar, stoplari. 100 talik gaz. Ancha muncha shunga qilib qo'yilgan. Damkirat. Hoppa. 2013 Gentra so'ragan obunachilarimizga. Narxi necha pul buni? 8800 kami bor. Ozmos. A variant yo'li bormi? Variant emas, bankman. Bank orqali bitadi. Baho berishgani bo'ldimi aka sir bo'lmasa? Chitirga. Qancha na atrofi? 8000. 8000 qilishdi. Telefon raqamingiz? Uzunikimi? Ha. 94lik. 392. 15-15 raqamlariga aloqaga chiqisha olsin. Bank orqali bitadi, ha? Ishi taylarni ham ko'ring, birinchi joyda zang. Ha, zang tushgan joyi yo'q. Tomigacha shunki. Tomigacha polnisti shunki. Ayoq taylari, pollar. Gap yo'q. Xo'p do'stlar, aloqaga chiqamiz. 8000 ga berishmabdi. Qo'shilsa ketadi deyishdi. Qiziqarli aloqaga chiqib o'rasizlar. Aziz obunachilar, yili necha? 2020 yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, avtokredit. Bankning nomi nima bu? Capital Bank. Gap yo'q, Capital Bank. Bank orqali chiqa oladi. Necha yildan necha yilgacha? 3 yildan 5 yilgacha. 2020 mi yili? 22 mi? 77 000 yurgan. 77 000 kilometr yuribdi. Pakaleyni metan bor. 4 4-inchi pakaleyni metan 90 talga. Bo'ldi. Kondisioner bor. 2-chi pozitsiya balonlarimiz yumshoq. Avtomat. Avtomatmi bu? Uzra. Bo'ldi. Sizlar mana ko'rayotgan bo'lsa. Necha pul beradi endi bunga bank? Ha. Shaffof 4-inchi paketlini. Zapaskalari turibdi. Qani yopib o'ring arqani. 3.5 mingda ichida. Oldindan 3.5 ming. Hamma xarajat bor aka, nomiga o'tadi. Ha, 3.5 ming puli bo'lsa nomiga o'tadi. To'g'ri. Xo'p, 5 yillik bo'ladi-da endi unda. 4 yillikmi? 3 million atrofida oylik to'lov bo'ladi. Narxini necha pul deyapsizlar o'zi buni? 10 ming. 10 ming kami bor. Kelishtirib beriladi. 100 130. Ha, unaqa ko'p tushilmaydi.
Unaqa haligi nima desam bo'ladi? Ko'p tushilmaydan shu 1-200 tushib berishingiz mumkin. Naqdga. Naqdga 10 ming. Kreditga 10 ming. Xo'p. Telefon raqamlari bunga? 90. 90lik? 282. 282. 85. 85. 85 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. 3,5 ming puli borga mana nomingizga o'tar ekan do'stlar. Aloqaga chiqa olasizlar tayyor gazlari bilan. Xo'p, 4 yillik qilib berishar ekan. Oylik to'lov qanaqa bo'ladi keyin? 3 milliondan standartmi? To'g'ri. Bir xil o'zgarmaydi. Ha. 3 milliondan standart o'zgarilmaydi ekan. 4 yillik to'lab bora olasizlar. Telefon raqamlarida aytdik. Gentramiz ham bor ekan-a? Bor ekan. Aloqaga chiqa olasizlar mana gentramiz bor ekan. Keyin yana boshqa mashinalar bormi? Yo mashg'ulotmi? Mana aka bor, mana bor, hamma mashina. Ha, mana malovshli rangda kobaltimiz ham bor ekan. Ash raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Hozir sizlarga men bir qator shunday holatini ko'rsatib qo'y. Ha, bor. Bu Gentra'ni yili necha? Avtomat ekan bu. Gentra'ni yili necha? 2021. Nech pul bilan chiqadi bu? Qayerda? 5,5 ming bilan chiqadi. Benzina bu. Metan 4 yevro bor. Ha, metanlari bor. Bo'laradi. 5,5 ming bilan chiqadi. Ashu 4 yillikni beramiz. Oyiga necha puldan standart? 4 milliondan to'lanadi. Ha, pakelina gazlari bilan do'stlar, ikkalasi ham. Malovshli rangdagisi yili necha uni? 15. 2015 yil necha pul bilan chiqadi? 3 ming bilan chiqadi. 3100 bilan nomiga o'tadi. Nomiga o'tar ekan do'stlar, 3100 bilan bu ham aloqaga chiqa olasizlar. Kobaltimiz bor ekan bu yerda. Kobalt yili necha aka? Necha? 19. Ikkimi bu pozitsiya? Ikkinchi pozitsiya. Necha pul bilan chiqadi bu? 4400 bilan nomiga o'tadimi? Xo'p, 4400 bilan nomiga o'tar ekan, aloqaga chiqa olasizlar. Asa boshida aytgan raqamlarimiz, xudo xolasa kelishtirib berishar. Mana shu yerda 4 ta mashinamiz bor ekan. Sons Trambler 2009 yılda ishlab chiqarilgan Nexi 2miz, yumshoq ballon, kraskalari qanaqa? Yepnovo, Kalinka bilan Molden, eshitdim, Moldendan pastida. Kalinka bilan Moldenda pastida petnosi bor, qolgan joyi tozami? Toza. Yurgani qancha? 236. 236 ming kilometr yurgan. Xo'p, motorlari yaxshi. Yurish-turishi zo'r. Pulklari bor. Ballonlari yangi. Chexollar taqib qo'yilgan, lilonim polilar qilib qo'yilgan, ichki salonlari. Xo'p, barlari bor, magnitofon. Hozir motorni bir qator ko'rsatib qo'yaman. Tayyorlangan yo'q mana. Shuna ketishdi. Mana hali kecha sotiladigan bo'lib qolib, shuni olib chiqilardi. Gazi 100 talik, tayyorlanmagan. 2009. Hozir butun ekan ham yo'q. Butun. Salon do'stlar, orqa salon. Yustalarga zapaskalar bor. Mana pollari. Necha pul deyapsiz aka narxini? 5,5 dan tushdi. 5,5 kami bor. Variant bormi? Bank orqali qilib beramiz. Shtirga bermaganimiz qancha? 5000 qilyapti shtirga. Shtirga hozirda 5000 qilishyapti. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik. 447. 447. 4472. 4477. 2. Ha, 72 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin. Dokument shu yerda bitadi, ha? Bo'ladi, dokument bo'ladi. Xudo xolasa. Aziz obunachilar, Nexia 1lardan 98 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, oq svetda bu ham. Kraskalari bormi? Asbijit bo'lgan. Asbijit bo'lgan. Lekin kesib ulangan, ichiga o'tmagan. Unaqasiga javob beradi. Strashni emas. Javob beriladi, xudo xolasa. Motorlari chotki. Zo'r vaqt. Qatta nom motor. Mana do'stlar, qiziqqona aloqaga chiqamiz. Yuzlari qildi. 100 talik gaz. Oldilari ham yaxshi holatda. Balonni holati yumshoq. O'rta hol. Yurib beradi. O'rta holatda. Chexollar taqilgan, polik bor.
lüks maşini. Ruh halatı, 500 bin yürüptü, magnetofon var. Barkop koyuluyen. Arkana izmattan. Böyle lüks var. 100 tane gaz. Ana pollar. Bütün kaltaya yok. Kaltaya yok ne yani. Bunusu ne çıplı narka? 3,5 kami bor. Kelishirib beramiz, xudo xolasa. Variant bank yo'llari bunga? Kelishamiz. Kelishamiz, aka, xudo xolasa. Qilib beriladi. Shu yerda bitadi dokumentlar. Telefon raqamingiz? 94lik 447 4472 raqamlariga aloqaga chiqa olamiz. Mana shu yerda ikkita bor ekan, xudo xolasa. Kelishtirib beriladi. 3,5 kami bor. Bunga baho berishmadim, agar sir bo'lmasa. 3000 qilishyapti. 3000 qilishyapti hozirda. Qo'shilsa yurib qoladi, xudo xolasa. Aziz obunachilar, Espero so'ragan obunachilarimizga 95-yilda ishlab chiqarilgan sariq rangda. Motorlari yaxshimi? Yaxshi. Motordan to gulishtirgadir yangi. Yangi, xudo xolasa. Gazi nechtalik aka? Gazi 130 talik inabolat temir. Vo, gap yo'q lekin 130 talik inabolat temir salon qismlari. Bitta zapravkami. 400 euro oladi. 400 euro. 400 euro. Gap yo'q mana do'stlar, gaz balonda ham udar ekan lekin. Nechun deyapsiz aka buning narxini? 2700 kami bor? Kelishtirib beraman. Kelishtirib beriladi. Variant yo'llari bormi? Variantga beraman. Pul zaril, baho berishgani bo'ldimi naqdga? 2200 qilishdi. Qo'shilsa beramiz. Telefon raqamingiz? 90lik 508 9061 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin, telefon qilish.